360 nafar qizni sotib oldim. Bir necha yildir insonlarga yaxshilik qilishdan qo'rqib qolgan edim. Chunki kimga yaxshilik qilsam, yelkamdan pichoq yedim. Ammo gunoh yaxshilik ko'rganlarda emas, menda ekan. Yaxshilik qilgan insonimga haddan tashqari yaqinlik bog'ini qurmasligim kerak edi. Ular o'zlarining kirli va yolg'onchi tabiatini yashadi va hamon yashamoqda. Men to'xtashni bilishim kerak edi. Bir narsaning haddan tashqari uzoq ekanligi ko'rishimizga to'siq bo'lganidek, haddan tashqari yaqinlik ham to'siq va pardadir. Vahshiy hayvonlar tuzoq bilan, yaxshi insonlar yaxshilik bilan ovlanadi deb o'ylardim. Chunki doim ovlandim. Bu fikrimda hali ham sobitman. Ammo yaqinlik qurmaslikda, masofa saqlashda fikrim o'zgardi. Inson fitrati tabiatidan qocha olmaydi. Shunday insonlar borki, yaratilish sababi yaxshilik qilishdan iboratdir. Yaxshilikdan ayrovchisi kasal bo'ladi, baxtsiz bo'ladi, o'ladi. Ibn Arobiyning Futuhot Makkiya 10-jild 127-sahifasida qalbimiz qayerda degan bir bo'lim bor. Unda yozilishicha, Iso alayhissalom kishining moli qayerda bo'lsa, qalbi ham o'sha yerdadir. Molingiz osmonda bo'lsinki, qalbingiz ham u yerga chiqsin degan deyiladi. Buning ma'nosi sadaqa bering demakdir. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham sadaqa beruvchining sadaqasi ilk Rahmonning hovuchiga tushadi. Qulning moli qayerda bo'lsa, qalbi ham u yerda bo'ladi. Qalbingiz Rahmonning hovuchida bo'lsin deydilar. Bu kirli va fasod to'la dunyoni yashamoq holiga keltirgan narsa ham shu yaxshilikdir. Ammo biz yaxshilikni faqat pul deb o'ylamaylik. Tili, dini, rangi qanday bo'lishidan qat'iy nazar yaxshilar yaxshidir, deydi Hoji Bektosh Vali. Bir-birimizni yaxshi ko'ra olishimiz shunchalar buyuk kuchki, Georgiy Orwellning 1984 nomli romanidan eng go'zal jumlani keltirmoqchiman. Sevgidan qo'rqishadi, chunki nazorat qila olmaydigan bir dunyoning yiqitib bo'lmaydigan kuchi sevgidir. Bu romanni bir necha davlatda, jumladan Xitoyda sotilishi va o'qilishi taqiqlandi. To'g'ri, yaxshi insonlar yaxshilik va sevgi bilan ovlanib kelgan. Ammo dunyoni, jamiyatlarni halokat va tanazzuldan qutqaradigan narsa ham yaxshilikda. Har davrda yaxshilar albatta topilgan. Bilamizki, Johiliyat davrida arablarning qiz bolalarini tiriklay yerga ko'mish odati bo'lgan. Ammo o'sha paytda ham bu vahshatga moli, joni, so'zi bilan qarshi chiqqanlar topilgan. Sa'sa ibn Najiya al-Mujashi o'z qavmi Bani Tamimdan yuzlarcha qizlarni fidya evaziga qutqazgan edi. Bu rivoyat Tabaroniyda keltirilgan. Sa'sdan shunday rivoyat qilingan: Ey Allohning rasuli, men johiliya davrida ba'zi ishlarni qilgan edim. U ishlarim uchun ajr va savob olamanmi? Tiriklay yerga ko'miladigan qizlarni qidirib topar edim va har biri uchun 2 tadan homilalik qizil tuya evaziga u qizlarni sotib olar edim. Men 360 nafar qizni sotib oldim, dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham ularning ajri sifatida seni Alloh taolo
islom ne'mati bilan siyladi, dedilar. O'sha paytdagi bitta qizil tuya bizning davrimizdagi bitta qizil Mercedes deganidir. Sevgining o'rnagi bo'lgan Zulayho bir majusiy edi. Ilohi yo'q edi. Ammo Yusuf alayhissalomni sevdi. Bu sevgi qarshisida Zulayhoga Alloh taolo iymon nasib etdi. Har kun qizlarimga bir masal o'qir edim. Bugun qarshimga chiqqan masal ham yaxshilik haqida edi. Bir otliq cho'lda ketayotgan edi. Oldidan suvsizlikdan o'layotgan bir kishi chiqdi. Unga suv berdi. Suvni ichib jon kirgan kishi otdagi kishiga hujum qilib, otini tortib oldi va qochdi. Orqasidan otliq, otimga roziman, ammo mening senga yaxshilik qilganimni hech kimga aytma. Yo'qsa insonlar bir-biriga yaxshilik qilmay qo'yadi, deya baqirardi. Ha, yaxshilik bilan ovlanganlar tarixda bo'lgan va bu mavzuda ham yolg'iz emas ekanmiz. Chirildoq jimlikni qilmagil betob. Shoir Aziz Saidning bir misrasi bor. Chirildoq jimlikni qilmagil betob degan. Shoir uchun bu bir betoblikdir. Ammo tafakkur qilganlar uchun chigirtka va uning sukunatini buzishi bir ilmdir. Aslida Allohning buyukligi, ulug'ligi va betakrorligini ko'rishimiz uchun shunchalik ko'p oyat borki, ulardan bir donasi ana shu chirildoqdir. Shunchaki bir chirildoq dedik, ammo uning oddiygina bir chigirtka emasligi haqida tafakkur qilmoqdaman. Chirildoqlarning chirillashiga qarab havoning bosimi va issiqlik darajasini o'lchash mumkin. Chirildoqning sayrashidan havo bosimi darajasini qanday chiqaramiz? 14 soniya davomida chirillash sonini sanaymiz va bu sanagan sonimizga 40 ni qo'shamiz. Masalan, u 30 marta chirilladi plus 40 70 F. Fahrenheit o'lchovi F bo'lib, standart havo bosimi demakdir. Issiqlik darajasini o'lchamoqchi bo'lsangiz, 25 soniya davomida chirillash sonini sanang. Uni 3 ga bo'ling va 4 ni qo'shing. Masalan, 48 marta sayradi. 3 plus 4 teng 20 gradus. Yomg'ir yog'ar ekan, chirildoqlar sayramaydi. Shuning uchun yomg'irda issiqlikni o'lchay olmaymiz. Manba Old Farmers Almanac. Amerikadagi bog'dorchilik, baliqchilik va fermerlik kabi kasb egalariga ob-havoni har daqiqada bildirib turadigan taqvim. Ha, chigirtka betob qilayotgan jimlik, sukunat ham bizga nimadir o'rgatadi. Undan hikmat olamiz. Yeganday bo'ldim. Istanbulning Fotih rayonidagi Zeyrek ko'chasida bir masjid bor. Masjidning nomi Yeganday bo'ldim. Usmonli davrida Kechikchazoda Xayriddin afandi ismli faqir kishi bor edi. Podshohlarning masjid qurganlarini ko'rib havas qilar va u ham masjid qurishni orzu qilardi. Tanishlari unga qaysi pulingga masjid qurasan, bu fikringdan voz kech derdi. Ammo u bir yo'lini topdi. Qachon nafsi biror narsa tusab qolsa, yeganday bo'ldim der va uning pulini bir joyga saqlab qo'ya boshladi. 20 yil davomida pul yig'di va orzusidagi masjidni qurdi. Masjidga yeganday bo'ldim ismini berdi. Birinchi jahon urushi davrida Fotihning O'nkapani hududida katta yong'in chiqib, u masjid zarar ko'rgan edi.
1959-yilda esa mahalla ahli yeganday bo'ldim masjidini qayta ta'mir qilishgan. Masjid atigi 100 metr kvadratdan iborat. 200 kishi sig'adi xolos. Masjidning bittagina minorasi, kattagina ibrati bor. Ba'zan mendan tanishlarim hayotdan zavq ola olmayman, yashash quvonchim yo'q deb qolishadi. Men ularga sadaqa qil ko'rasan, hayotingga maza, ta'm kiradi desam, cho'ntagimda bir tiynim yo'q-u, qayerdan beraman deydi. Berish faqat cho'ntakdan bo'ladi desak, yanglish fikrdamiz. Berish avvalo nafsdan, ko'ngildan, yurakdan bo'ladi. Berishning indeksi faqatgina pul emas. Yevropada insonlar o'z-o'zlarini o'ldirishlari sababi berishni bilmaganlaridadir. Hamma narsaning mo'lligi, borligi, hech qiyinchilik ko'rmaslik, ehtiyojsizlik insonni to'yimsiz qilib qo'yadi. Inson hech to'ymaydi. To'ymaslikning oxiri esa o'limdir. 1939-yil 27-noyabr kuni Turkiyaning Arzinjon shahrida 7-8 ballik zilzila bo'lgan edi. Bu zilzilada 32.962 kishi o'lib ketgan deyishadi. Arzinjon xaritadan o'chib ketgan edi. Shoir Nozim Hikmat mahbus edi. Qamoqxonada yozgan bir she'rida Arzinjon uchun cho'ntagimdan beradigan hech vaqom yo'q, yuragimdan beraman deb yozgan edi. Sadaqa u edi, yurakdan berish. 200 yil yashashning siri. Nega toshbaqalar 200 yil yashaydi? Taslim bo'lgani uchun. Faqatgina o'z yo'lida yuradi, hech qayerga shoshmaydi, ohista yuradi va ixtirosi yo'q. Shuning uchun ixtirosi bo'lmaganning vaqtida ham baraka bordir. Hirs va harislik har narsani toraytiradi. Vaqtni ham, yurakni ham. Avliyolar deydiki, hirs hasrat sababchisidir. Hirs insonni zanglatadi. Inson ham hirsga berilsa zanglaydi. Hamma narsaning hirsi bor. Pul, shon-shuhrat, xotin, mansab, do'stning hirsi. Nafs inson hirslari o'rab qo'yilgan bir tugundir. Sen qanday qaror qilsang qil, tepada boshqa bir qaror bor. Shuning uchun taslim bo'l va huzur top. Taslim bo'lmagan xotirjam ham bo'la olmaydi. Sokin bo'la olmaydi. Sokin bo'lmaganlar esa huzur topmaydi. Topganida toshbaqa emas, inson 200 yil yashagan bo'lar edi. Sening onang menikidan yaxshiroqmi? Nazarimda, ona haqidagi xotiralarning eng go'zali va avvali bo'lsa kerak. Bunday xotiralardan ta'sirlangan Usmon Nosir ham sening onang menikidan yaxshiroqmi deb yozgan edi. Ammo bugungi kun bolalari ana o'sha go'zal xotiralardan mosuvo bo'layotgandek. Ular ertaga nimani xotirlashar ekan? Onasini ertadan kechgacha bozordan kelmasliginimi yoki ko'p vaqtli uylar yonida yig'ilishib olib g'iybatdan bo'shamasliginimi? Yoki bo'lmasa tirikchilik vaji bilan o'zga yurtlarda oylab, yillab qolib ketishinimi? Bolaga ta'limni hamma berishi mumkin, lekin tarbiyani onadan boshqa hech kim bera olmasa kerak. 90-yillarning boshlarida qiz bolaning ilm olib, maktab ko'rishi shart emas degan g'ayrioddiy bir qarashga guvoh bo'lgan edim. Bunday fikrdagilar hozir ham yo'q emas. Ba'zan faqatgina 2-4 sinf ma'lumotiga ega qizlar ham uchrab turadi.
Bugungi taraqqiyot shiddati qarshisida bu juda achinarli holat albatta. Vaholanki, biz o'qishi shart emas degan qizlar ertaga millatga ona bo'lg'usi. Bundan 100 yillar muqaddam Mahmudxo'ja Behbudiy hazratlari taraqqiy etgan millatlarni onalari o'qitur ekan. Biz avval onalarimizni o'qitib, alarga til o'rgatmog'imiz kerak. Chunki bizning ilmsizligimiz va tilsizligimiz alardandir deya bong urgan. Bu bong hanuzgacha o'z jarangida qolmoqda. Millatimizning yetuk namoyandalari hayotiga nazar tashlasak, ularni aynan onalari ilmli qilib tarbiyalaganliklarini ko'ramiz. Chunonchi Muqumiy onasi Oysha bibiydan, Munavvar qori onasi Xosiyat otindan, Fitrat onasi Bibijondan, Ishoqxon Ibrat onasi Hur bibiydan tarbiya va ilk ilm sirlarini o'rganishgan. Darvoqe millatimiz onalari bu fe'lni kimdan o'rganishgan? Albatta, salaflarning farzand tarbiyasidagi namunalaridan. Bunga tarix guvoh. Zubayn ibn Avvomning ilk ustozi onasi Sofiya binti Abdul Muttalib roziyallohu anha edilar. Ali ibn Abu Talib roziyallohu anhuning tarbiyalari ortida Fatima binti Asad, so'ng esa mo'minlar onasi Hadicha binti Huvaylid bor edi. Muaviya ibn Abu Sufyonning ustozi onasi Hind binti Utba bo'lib, unga Muaviya ulg'aysa qavmiga Said bo'ladi deyilganda Hind faqatgina o'z qavmiga Said bo'lsa, bu bolaning boridan yo'q yaxshi. Bu bola dunyoning Saidi bo'lishi kerak degan edi. Umar ibn Abdulazizning ortida onasi Ummu Osim bo'lsa, fiqh dengizi Muhammad ibn Idris Shofiyning emizikli paytlardayoq otalari vafot etib, onalari qo'lida qolgan edilar. Amirul Mo'minin Abdurahmon Nosir bin urushda 70 qo'rg'onni fath etib, fransiyaliklar, shvetsiyaliklar qalbida nomlari abadiy saqlanib qolgan edi. Ul zotni yetim holda o'stirgan yolg'izgina onasi bo'lgan. Abdulla Avloniy tarbiyani kimlar qilur, qayda qilinur degan savolga birinchi uy tarbiyasi bu ish ona vazifasidir deya javob bergan edi. O'tmishda onalarimiz farzand tarbiyasiga millat tarbiyasi deya qaragan bir mahalda, biz hozirda taqlid qilayotgan Yevropaning ahvoli shu darajada achinarli ediki, 9-12 asrlarda G'arbning 95% aholisi o'qish, yozishni mutlaqo bilmas edi. Yevropa podshohlari, amaldorlari ham savodsiz bo'lgan. Mashhur podshoh Buyuk Karl qarilik chog'ida o'qish, yozishni o'rganganligi hammaga ma'lum. Monastirlardagi rohiblar va diniy xodimlar qo'llariga qalam tutishni ham bilmas edilar. Allohning nuri Yevropani yoritur nomli kitobning 393-beti. Bu bizning emas, bir yevropalik olimning e'tirofi albatta. Lekin jahliyat botqog'iga botgan, ana o'sha Yevropaning bugungi kunga kelib erishgan muvaffaqiyati faqat va faqat ilm o'rganish va ko'p kitob o'qish bilan bo'ldi. Modomiki bugun qizlarimiz o'qimas yoki ilm olmas ekan, ayollarimiz farzand tarbiyasiga ikkilamchi vazifa sifatida qarasak yoki bu ishni boshqalarga topshirib mas'uliyatsizlik ko'rsatar ekan, millatimiz purazob dardga giriftor bo'lishi turgan gap. Bola onadan tarbiya olmas ekan, uni hech bir muallim yo'lga sola olmaydi. Bizga bugun yer yuzining istalgan burchagida Usmon Nosir misrasini baralla aytira oladigan ma'naviy haq darkor. Maktub. Mahbuslikdagi insonga yuborilgan. Assalomu alaykum. Sizga yozadiganlarim biroz g'ayritabiiy va erish tuyulajak. Bu uchun uzr so'rayman. Albatta, chunki boshqacha yoza olmayman.
boshqacha bo'lishga iymonim va axloqim izn bermaydi. Mahbuslik payg'ambarlardan qolgan bir sunnatdir. Ne Yusuflar zindonda o'tirdi. Mahbuslik tafakkurning hijratidir. Bu hijrat farz bo'lganida amanna va sodaqna deya bilmakning ismi sabr. Ba'zilar sabr bu chidamoqdir deydi, ammo bu yanglish. Sabr bosh egib taslim bo'lmoq. Agar chidash desak, Allohga sen menga zulm qilding, men chidamoqdaman degan bo'lamiz. Siz mahbuslikda qolish davomida ba'zi bilimlardan ayro tushgandirsiz balki. Zotan bilim o'zini dolzablashtirmasa, bir la'natga aylanajak. Robbim sizni bu la'natdan qo'rimishdir ehtimol. Yoki zamonaviy vabo kasalligi bo'lagi menlikdan, xudparastlikdan qutqarilgandirsiz. Chunki sotsial olamda bugun har bir mavzu yaratuvchining ismi assalom bilan emas, men bilan boshlanmoqda. Yaxshiyam ozodlikda emassiz va vabodan yuqumsizsiz. Sulton Valad otasi Mavlonoga xilvatga kirishni xohlayman deganda, bizning yo'limizda xilvat yo'q. Xilvatimiz johillardan keladigan aziyatlarga sabr qilishdir degan edi. Siz xilvatdasiz. Musibatlar aslida bir go'zallikdir. Sevgili tarafidan taqdim qilinmish lutf. Bir oshpaz ham hatto no'xatni qaynatar ekan pishgunicha boshiga urib qozonning ostiga cho'ktiradi. Bir kuni Yusuf alayhissalom oynaga boqib, shu qadar go'zalmanki, agar bir qul bo'lsam, kimning ham kuchi va puli yetar edi meni sotib olishga, dedi. Oqibatda u akalari tarafdan 20 dirhamga sotib yuborildi. Ba'zan musibatlarning bulog'i o'zimizdan chiqadi. Sababi udirki Rob. Robning ma'nosi tarbiya qiluvchi degani. Agar biz o'zimizni islom bilan bezamasak, u o'zining Rob sifati bilan tarbiya qilish uchun davraga kiradi. Boyazidiy Bistomiy har kuni ro'za tutar edi va iftorga 1 soat qolganda ro'zasini ochib yuborar edi. Buning sababini so'rashganida, Allohning huzuriga chiqqanimda har kun ro'za tutdim demaslik uchun deb javob beradi. Xilvatning qiymatini biling va Robbingiz ila qoling. Af etish shifodir. Af etish chindan ham shifomi? Inson bir kishini kechirsa, hur va ozod bo'ladi. Chunki nafrat hayotdan zavq olishimiz uchun va insonlarning go'zal taraflarini ko'rmaslik uchun bir to'siqdir. Hech kim mutlaqo yaxshi yoki mutlaqo yomon bo'la olmaydi. Insonlarning faqat yomon taraflarini ko'rish bora-bora sizni shubha, umidsizlik va tushkunlikka olib kiradi. Nafrat to'la hayotda yashash baxtsizlikdan boshqa narsa emas. Af etish insonni teranlashtiradi. Kechirimli bo'lish uchun bir tayyorgarlik kerakki, inson ruhan va aqlan o'zini hozir his qilsin. Chunki kechirimli bo'lish bir tanlovdir. Birov sizni kechirimli bo'lishga qanchalik majburlasa ham siz buni uddalay olmaysiz. Shuning uchun ham tanlov dedim. Kechirimli bo'lish bir muddatdir. Birdan kechirish ham bu muddatning mahsulidir aslida. Af etishni tanlaganingizda hech kimning yonida o'zingizni qarzdor his qilmaysiz. Ya'ni qarshi tarafdan ham buni kutmang. U ham sizni kechirishiga, o'zgarishiga yoki sizni istaklaringizni bajo keltirishiga umid bog'lamang. Maqsad sizning ozod bo'lishingiz, huzur ichiga kirishingizdadir. Siz nafratlangan insonning o'limi yoki hayotda bo'lishi sizni kechirimli bo'lish muddatidagi aziyatlaringizni qashshoqlashtirmasligi kerak.
U aziyatlar sizning azobingiz. To'g'ri, kechirimli bo'lish oson narsa emas. Faqat hur va ozod bo'lishni istaganlar buni bajara oladi. Ba'zilar kechirimli bo'lishni nafratlangan kishisini gunohsiz yoki haqli deb tan olish deb tushunadi. Ammo kechirimli bo'lish o'tmishdagi xotiralarning sirtmog'idan qutulish uchun va bizni bu xotiralar nazorat qilishni to'xtatish uchun lozimdir. Af etdim degani men uni yaxshi ko'raman degani emas. Af etdingiz, ammo u bilan yana gaplashib ketishga majbur emassiz. Af etdingiz, ammo u bu bilan gunohsiz bo'lib qolmaydi, haqli bo'lib qolmaydi. Bundan so'ng siz bergan aziyatlarni qalbidan chiqarishga harakat qiladi degani ham emas. Kechirish qalb og'rig'idan, nafrat va yomon ko'rishlikning qamoqxonasidan, mahbusligidan ozodlikka chiqish degani. Kechirish bundan so'ngra azoblarni his qilmaslik degani. Tuyg'ularni unutish, af etishning boshqa nomidir. Shuning uchun ham kechiring. Yaratilishiga uyg'un yashash to'g'ri yashash demakdir. Germaniyalik bir ko'z doktori turk xastasiga dediki, siz namoz o'qimaysizmi? Turk xastasi hayron bo'ldi va so'radi. Mening ko'z muammoyimni namozga nima aloqasi bor? Bu savolni so'radingiz. Nemis doktori, agar siz namoz o'qiganingizda va namozdan keyingi o'ngga, chapga salom berar ekansiz, qilinadigan ko'z harakatlaringiz davomli bo'lganida edi, bu muammoni yashamas edingiz, dedi. Nemis doktor musulmon edi, yana qo'shib qo'ydi. Arablarda nega ko'zoynak taqqanlar juda ozchilikni tashkil qiladi. Sababi ular o'ngdan chapga qarab o'qiydi. Biz esa chapdan o'ngga qarab o'qiymiz. Holbuki yaratilish o'laroq insonning ko'zi o'ngdan chapga qarab o'qish uchun moslashgan. To'g'ri yashash yaratilishga uyg'un yashash demakdir. Vujud harakatlaridagi eng foydali bo'lganlarni isbotlagan gollandiyalik sportchiga bir turk bu mashqlar namoz harakatlari deganida hamon iymon keltirib musulmon bo'lgan edi. Allohning bizdan istagani ibodatlar ham vujudimizning hamda ruhimizning shifosidir. Bu harakat va mashqlarga Allohni emas, bizning ehtiyojimiz bor. Uhud sog'inchi. Shoir Yahyo Kamol Beatli, agar bir turkning ko'nglida tog' bo'lsa, u bolqondir. Daryo bo'lsa, tunadir degan edi. Shoirning so'zlariga qo'shimcha qilmoqchiman. Agar bir mo'minning ko'nglida tog' bo'lsa, u Uhuddir. Hajga borgan tanishlarim, bir marta borsang, keyin umr bo'yi u yerlarni sog'inasan der edi. Aytganlaridek eng ko'p sog'inganim Uhud bo'lmoqda. Rivoyatlarga ko'ra payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahobalari bilan Uhudga chiqqanlarida u go'yo zilzila bo'layotgandek titrar edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tinchlan ey Uhud deya uni sokinlashtirar edi. Hatto jannatda ham Uhud tog'i bor deganlar. 5 yil avval ko'rgan edim Uhudni. 5 yil ichida o'nlarcha tog' ko'rdim, ammo hech biri Uhud sog'inchiga shifo bo'la olmadi. Mo'minning ko'nglidagi u tog' doim titraydi, zilzilasi tinmoq nima bilmaydi. Tog'larni keza-keza tog'shunos bo'ldim go'yo. Anadolu tog'larining eng cho'qqilariga chiqdim va shoir aytganidek ko'ngilda tog' ulg'aytirgan turklarning zarofatini ko'rdim. Yuksak cho'qqilarida bir do'lanaga osib qo'yilgan obdasta va
Joy namozga ko'zim tushdi doim. Kemax haqida eshitmagandirsiz. Kemax Turkiyaning Arzinjon viloyatidagi bir tumandir. Atrofi tog'lar bilan o'ralgan. Kemax bilan Arzinjon orasi 60 kilometr. Arzinjonga ketarkan tog'lar tomog'imga tiqilib qolgandek bo'ladi. Ko'ngildagi tog'da titroq boshlanadi. Arzinjon tog'larining rangi xon atlasga, ovozi past tovushda kuylangan Mashrabning g'azaliga, mazasi zaytunga, achchiq zaytun o'xshaydi. 3 yil avval Qurbon bayramida Kemaxda edim. Uydagilar shaharga ketarkan, senga nima olib kelaylik, deb qolishdi. Ruchka bilan daftar, she'r yozmoqchiman dedim. Bo'sh-bo'sh qarab qolishdi bir-birlariga. Hojilar Arofatda ekan, men Kemax tog'ida edim. Kemax qayerda-yu, Arofat qayerda? Ammo simsiyoh kechada go'yo uzoqlardan Arofatni ko'radigandek ko'zlarimni yirtardim. Bu yirtiqdan yosh oqardi. Ey Robbim, sen Arofatdagi hojilaringni ko'rib, Kemaxdagisini ko'rmaslikdan munazzahsan. Sen bunday isnoddan poksan. Ey Robbim, sen ularni afv etib, Kemaxdagini afvdan mosuvo qoldirmoqdan munazzahsan, derdi u yirtiq ko'z. Kemax tog'ining qoq o'rtasidan 100 metrlik qoyani yorib Frot oqib o'tadi. Bu 100 metrlik qoyani kim yordi-da, o'rtasidan bir daryoni oqizib qo'ydi? Ajabo. 2 qoyani birlashtirgan ko'prikka esa Ajam o'g'li ko'prigi deyishadi. Kemax qal'asining ustida o'tirib soatlarcha Frotni tomosha qilaman. Yurak tuymoq bilmaydi, boqmoqdaman. Ey Ajam o'g'li, Ajam qizi keldi, deyman. Ajam so'zi turk tilida begona, tajribasiz demakdir. Tog'lar zinapoya kabidir. Bir qavati qizil, ikkinchisi sariq, uchinchisi moviy, to'rtinchisi qora. Aytdim-ku, xon atlasga o'xshaydi deb. Bu ranglilik ma'danlarining ko'pligi va xilma-xilligidandir. Mis, oltin, temir kabi ma'dan konlari bor. Ammo ko'ngildagi tog' rangsiz qop-qora, bir dona giyohi yo'q. Ishqdan yonmish, qoraymish qalb kabi go'yo. Fantom og'rig'i. Ozod Sharafiddinovga muxlis edim. Jahon adabiyoti jurnalini tarjima qilingan romanlarni o'qish uchun emas. Ozod Sharafiddinovning publitsistik maqolalari borligi uchun sotib olar edim. Ozod aka hayotining so'nggi damlarida shakar kasalligiga chalingan edi. Bu sabab oyog'ining biri kesib tashlangandi. U kishi doim doktorlarga kesib tashlangan oyog'ining bosh barmog'i yoki tovoni og'rishidan shikoyat qilgan ekan. Doktorlar ham jiddiy muolaja qilib bu og'riq uchun dori yozishgan. Bu haqda bir ikki shoirning odobsizlarcha chirib yo'q bo'lib ketgan oyog'i, balki qichsa ham kerak deya masxara qilib kulganiga ham guvoh bo'lganman. Agar biror kishi vujudidan qo'porib yoki kesib tashlangan organining og'rig'i shikoyati bilan doktorga murojaat qilsa, doktor unga albatta og'riq qoldiruvchi dori, ukol yozadi. Yozishga majbur, yozmasligi mumkin emas. Iye, jinnimisan, sening oyog'ing, qo'ling yo'q-ku. Yo'q organ qanday qilib og'rishi mumkin deya olmaydi. Buni rad qila olmaydi, chunki haqiqatdan ham meditsinada fantom og'rig'i degan bir termin bor. Ruschasi fantomnaya боль deyiladi.
Bu nima degani? Organ tanadan kesib yoki qo'porib olinishi mumkin. Ammo kesib tashlangan u organning asab tolalarining merosi miyada saqlanib qoladi. Bu og'riq o'sha merosning og'rig'idir. Turkiyaga kelganimga salkam 10 yil bo'ldi. Ammo haliyam fantom og'rig'idan azob chekaman. Bu og'riq faqatgina menga tegishli emas, vatandan ayro tushgan har kimga tegishli. Yaqinda bir chet elda yashayotgan ayolning Facebook'dagi izohini o'qib qoldim. Nechta pul turadi? O'zbekistonning vatan-pataning bilan sotib olaman deb yozgandi ayol. Ey chet elda boyib ketgan vatandoshim, agar sizga odobingiz shunday deyishga izn berayotgan bo'lsa, demak sizning hech bir organingiz vatanda qolmagan, ko'milmagan. Ochligini his qilmayapman vatanning deganingiz bahaybat bir yolg'ondir. Jo'g'rofiya qadardir degan edi 14-asrning tarixchisi Ibn Xaldun. Qadar jo'g'rofiyadir demagan. So'zlar almashib qolsa ma'no ham o'zgaradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham Madinada gul-u guliston ichida ekanlar, har kun Makka tarafga qarab yig'lar edilar. Vaholanki Makka qup-quruq bir joy. Bir yashil shox giyoh ko'rmaysiz. Shilib olingan terimning ismi edi O'zbekiston. Men ham 100 martalab doktorga bordim. Og'rig'imni anglatishga harakat qilar edim. Yuragimda edi og'riq. Pishmagan xom zaytunning ta'mi kabi achchiq edi. Ammo doktor yuraging sog' deya qaytarar edi. Aslida kasalliklarning o'zi vujudimizda, ildizi ruhimizdadir. Buni doktorlarning hammasi ham bilavermaydi. Bu meros og'rig'i mening ruhimni qaqshatardi. Yoki bu fantom og'rig'ini boshqa bir misol bilan tushuntiray. Turklar dunyosiga bir nazar tashlang. Turkistonni necha parcha qildilar esa, bir vujuddan shuncha organ kesib olindi. Yoki Anadoluni 64 mamlakatga ayirganlari kabi. Bugungi kunda bir sharqiy turkistonlik Uyg'urning, o'zbekning azobini his qilayotgan bo'lsangiz, bu sizning ona vujudda bog'liqligingizdandir. Agar his qilmayotgan bo'lsangiz, demak sizda fantom og'rig'i yo'q. Men shunchaki bir romantik bog'dan so'z ochmadim. Bu bir din, jo'g'rofiya, qon va tarix bog'idir.